ular ko'p holatlarda o'z ism familiyalarini qoldirganlar, lekin ba'zi taxalluslarni qoldirgan ekanlar. Qanaqa taxalluslar? Men sizga o'qib beraman. Dumbul, Ovsar, Sovrinboy, Jiyan. Birinchi savol. Nima uchun bunaqa kulgili taxalluslar va yana boshqa taxalluslar ham bo'lganmi? Jilqinboy, Mushtam degan taxalluslar bo'lgan. Endi bular bu taxalluslar hammasi maqolani mazmunidan kelib chiqib qo'yilgan bular. Maqolalarni yozgan maqolani mazmunidan kelib qo'yilgan bu narsalar. Bir xil sababi bir xil mavzular bor. Dumbul qo'ymasa bo'lmaydi shunga. Ya'ni dumbul pishmagan, xom holda yozib yuborgan degan ma'noda. Hali bilmasdan yozib yuboradi deganda. Masalan o'sha Muhammadboy bilan Akmal Ikrom tanqid qilgan maqolalarni O'sar deb qo'yganlar. Shunga O'sar deb taqallus qo'yganlar. Ya'ni bilsa chin, bilmasa hazil degan mazmunda shu ehtiyotlik bilan ana shu narsani qo'yganlar. Afsuski buni hamma biladi. Shuning uchun javobgarlikka tortilgan. U shu javobgarlikda ham shu aytganlar, bu hammasi O'sarona yozilgan gaplar. Shuning uchun meni kechiringlar deb uzr so'raganlar. Endi boshqa taqalluslar ham shunaqa, mushtimda ham shunaqa. Mushtim degan taqallus qo'yganlarda unda ochiqchasiga maqolani mazmunidan mushtim qo'ya, ya'ni o'shanda zarb bilan urganlar, ochiqdan ochiq gapirganlar. Gapirilishi lozim bo'lgan gaplar bo'lgan. Unga albatta mushtim deb qo'yganlar, yashirmaganlar bunda. Ya shunga o'xshagan boshqa gaplar yana.